Sizge bir erman bulay zalim bigim, ceyran bulay kub yitip halin bigim. Marğılan yulge başım kuyup, can birey Zeynep bilen kalin bigim. To'qsoninchi yillarda shu birgina qo'shiq Uzuk Jamol Tursunboyevani O'zbekistonga tanitgan edi. Qirg'izistonda tug'ilib o'sgan, Tojikistonda konservatoriyada o'qib oliy ma'lumot olgan, O'zbekistonda oila qurib farzandli bo'lishdek orzulariga yetgan, san'atda o'z o'rnini topa boshlagan xonanda kutilmaganda Rossiyaga mehnat muhojirligiga ketdi. Uni bu qarorga kelishiga nima majbur qildi? U takror-takror kuylagan Men ketay, Zaynab bilan qoling begim misralari uning hayotida aks etdimi? To'g'ri, o'sha qo'shiq borki, o'zimni nima dedi, hayotimga ta'sir qildi, albatta ta'sir qildi. Bu hayotda endi aytib bo'lmas ekan, bular kelajagingiz nima bo'lishini bilmas ekansiz. Men grajdanstvom Qirg'izistonligi bo'lgani uchun fuqaroligini ololmadim, bir ikki marta harakat qildim, lekin rad javob bo'lib qoldi ayrim sabablarga ko'ra. Lekin ijodimiz yaxshi edi. Keyin litsenziya to'g'risida borganimizda, O'zbek Navoga borganimda litsenziyani biz berolmaymiz, chunki siz boshqa fuqarosiz, Qirg'iziston fuqarosisiz, aqal O'zbekiston fuqarosi bo'lganingizda biz sizga berardik deb. Litsenziya olmasangiz televideniyaga ham chiqa olmaysiz, to'ylarga qatnasha olmaysiz, konsertlarga qatnasha olmaysiz. O'zi bu уже qiyin masalada. Rossiyaga ishlashga kelish uchun Uzuk Jamol uzoq tayyorgarlik ko'rgan. Ham ruhan, ham amalda. Oldin aytishar ekan, yigit kishiga 40 ta hunar kam deb. Hozir bizga ayollarga 40 ta hunar kamda. O'shaning uchun men san'atda o'qib, ashlatib yurganman. Kelganimda endi men qo'shiq aytaman, Moskva kelganingizdan keyin bu yerda to'yla hech kimni tanimaydi. Men o'zi birinchi qandolachilik, nima deydi, tortlarga, pishiriqlarga o'qiganman-da, u turmush o'rtog'im uchun o'qiganman, chunki shirin shirin narsalarni pishirib berishdi. Oshxonani juda ham yaxshi ko'raman, taomlar tayyorlashni, pishiriqlarni o'zi yoshligimdan qiziqib kelganman-da. Bir narsa olib pishirib, o'zi o'zimcha fantaziya qilib pishirib yurganman. Lekin o'qiganman shu turmush o'rtog'im uchun, oilam uchun, farzandim uchun o'qiganman. Uyda o'tirasiz, to'ylar, marakalar, kelin salonlarga borib turardim, lekin ishlamasdim. Sestra massajistkalikka o'qidim, getski massajga bolachalarga o'qidim, o'zim farzandim uchun. Shu farzandimni qanday massaj qilishi yo'nalishlarini o'zim uchun o'qidim. Kosmetologistika o'qidim. Ki, u ham baribir bir hunar. Kelajakda kerak bo'ladi. Kelib bu yerda o'sha yo'nalishim bilan o'zim yo'lim topib ketdim. Professional xonandaning Rossiyada oddiy mehnat muhojiriga aylanishi qanday kechdi? Juda ham qiynaldim, ish topa olmadim avval. Qiyinchiligi juda ham ko'p bo'ldi. Qaytib ketaman dedim. Sharoitda ko'rdim, bu insonlar hammasi Rossiyada yurganlar o'ylaydi, o'ylar ekan pul topish oson deb. Men boshqacha tasavvur qilganman-da endi. Odamlar o'ylaydi, masalan, boradi hamma bu yerda ishlab, borib katta to'ylar qilishadi, yurishadi, boshqacha o'zlarini tutishadi. Abet yurgan kelib bu yerda ko'rib, ularning sharoitini ko'rib, qanday ishlashlarini ko'rib rahmim keldi. Ko'p bu yerda yurgan musofirlarni ko'rib aytdim-da, nimaga shu insonlar shunchalik qiyinchilik bilan ishlab topyapti, oilasini boqyapti. Shular qiyinchilik ko'rgan nima uchun men qilolmayman shu ishlarni? Nima uchun shular yenglar qiyinchilik yengan insonlar musofirlikda uyim balam chaqam deb yurgan insonlarni ko'rib, har biri ko'rib fikrga, biri ko'rib shukr qil deganlari shu ekanda, o'shalarni ko'rib men aytdimki, shular insonlar yashab shunchalik qiyinchilikka chidayaptimi? Men ham chidayman. Ishdan, mehnatdan hech qachon qochmaslik kerakda. Keyin nima kasbi aybi yo'q ekan. Men uyalardim, lekin men to'rt nimada ishlasam, kundalarda ishlasam, yo salonda ishlasam bu ayb deb o'zimga his qilganim yo'q. Insonda mehnatda aybi yo'q ekan. Nima ish qilsangiz ham, halol topsangiz, bir so'm topsangiz ham, halol topib bolangizga desangiz, bu halol, bu sizning haqingiz. Ibroni haqqi ham yo'q siz haqingizda biror nima deb gapirishni ham. Uzuk Jamol musofirlik uning irodasini chiniqtirgani va ruhan yuksaltirganini aytadi. Bir oy yurdim, ish qidirdim, hamma joylarga bordim, lekin menga to'g'ri kelmaydi ishlarda. Men san'atkor, bunaqa ishlarni qilmaganman, ertadan kechgacha ishlamaganman, og'ir ishlarni qilmaganman. Lekin menga bitta nimam plus bo'lgani, shu kulinariyada o'qigan tortlarni o'rganganlarim,
eng mazali tortlarni qilib beradigan azbuka vkusi judayam taniqli Moskva shahrida. O'sha yoqqa bordim. Keyin nima qila olasiz demadi, shu tortlarni qilaman. Keyin mastikadan bilasan, figurkalar yasaydi, gullar yasashadi. Ana shularda bir narsa yasab bergan manga. Atirgul yasab berdim, keyin Masha medved yasab berdim mastikadan. Keyin ketdim, aytdim, bizlarni olishmaydi, baribir ruslarni olishadi-da dedim. Qo'ng'iroq qilamiz dedilar. Shu bilan ketdim, 10 kundan keyin telefon qilishdi, kelib ishga chiqingiz. Bir kun stajirovka qilasiz, ikkinchi kunda o'zingiz ishga chiqishingiz mumkin deyishdi. Mana hozir o'sha bilan mana 2 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha yerda ishlayman, restoranda kolleksiyada dekorator bo'lib ishlayman. Qiyin emas, xudoga shukr, 3 kun ishlayman, 3 kunda. 3 kun damligida mana xudoga shukr to'ylar chiqib turadi, konsertlar chiqib turadi. Keyin mana tag'ini qo'shimcha ishim salonda ham ishlayman. Salonga borib turib shu shunaqa qilib tirikchiligimiz o'tyapti, xudoga shukr. O'zig Jamolning o'z sevgan ishi bilan muntazam shug'ullanishga qaytishi uchun 2 yil kifoya bo'ldi. Hozirda Moskvada va Rossiyaning bir qator hududlarida yashaydigan Markaziy Osiyoliklar O'zig Jamolni tanishadi. Turli tadbirlar, konsertlar va to'y marosimlarga taklif qilishadi. Mana shu yerda ham o'zi mana o'zbeklarimiz juda ham to'ylar ko'p qilishyapti. Konsertlarga mana VDNXda Navro'zi bo'ldi, unga qatnashdim. O'sha yil oldin ko'rganimda mana shu sahnaga chiqish nasib qilarmikan deb xayolni o'tkazgandi. Nasib qildi, xudoga shukr. Konsertlarni mana to'ylar O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonliklar, o'zbeklar mana shu Moskva shahrida ko'pchilik sharoitiga to'g'ri kelmaydigan, yoqa masalan, u yoqqa borib to'y qilish, bu yoqqa kelishdan ko'ra ozgina qilib, masalan, yaqinlarniki 100 ta odam, 200 ta odam yig'ishib, shu yerda to'y qilib berishyapti. Urf-odatlari, kelin salomlar, yuz ochdilar, lekin hech qaysini unutishgan yo'q. Shu mana shularni ko'rib, aytdimki, kelajakda bu yerda yanada ijodimni davom ettirsam bo'ladi. Men o'ylayman, Xudoni bergan bir sinov bo'ldi. Sinovdan o'tdim, Xudo dedim, faqat Xudo deb yurdim, Xudoga ming qalla shukr qilaman shu kuniga berganiga.